Assalomu alaykum, hurmatli go'zal latofatli opa-singillarim. Men yig'ilib keldim, joyimdaman. Kelishinglar mumkin. Konsultatsiya ishlarni hammasini skidka narxida kimga nima e'lon qilgan bo'lsam, hammasini qilishga mana belimni bog'lab tayyor bo'lib kelib o'tiribman qizlar. Kelishinglar mumkin. Konsultatsiyalar tekin har doimgidek, maslahatlar tekin har doimgidek. Перед праздник yozilganlar ko'p. Shu uchun iltimos yozib kelinglar. Yozilganlar esa men endi yig'ilib keldim, kelishinglar mumkin. Meni kutib o'tirganlar, yozilganlar kelishinglar mumkin. Yuzinglarni chiroyli qilib, yilning yangilanishini kutib olinglar. Chiroyligina bo'lib. Yaxshi ko'raman, umrimda. Shoq yaxshi ko'raman. Shuni yeyman, charchamasdan ishlayman. Buni yeyman, charchamasdan ishlayman. Buni yeyman, charchamasdan ishlayman. Kelinglar birga shokolad yeymiz. Sizlar. Mazza. Asablaringiz dam oladi. Mana men endi ishga tayyorman. Kelishinglar mumkin. Keyin qizlar ko'p kishi yozibdi, Nargiz opa, biz ishdan kech chiqamiz. Bo'lasizmi, ketib qolyapsiz ertaroq deb. Qizlar, bizlar bayram oldi har doim yarim kechasi bilan ishlab, tonggacha ishlab o'rganib qolganmiz. To'g'ri, ulgurib bo'lmaydi. Shu uchun ham men ertalabgacha ishlayapman. Chunki bor yo'g'i bir hafta, 10 kun qoldi bayramga ham. O'sha uchun bemalol ishdan chiqib kelishingiz mumkin. Faqat yozilib zapis bilan.